Azizlar, hammaga assalomu alaykum, xayrli kun, yaxshimisizlar, yaxshi tamoddilarmi? Bugungi yakshanba kuni hammaga maroqli, zo'r o'tsin. Kayfiyatlar juda ham zo'r, dahshat, chunki bugun sizlarga yana bir ijod mahsulimizni taqdim etamiz. Kecha kechasi bilan borib, hammasini to'g'irlashga va bitirishga harakat qildik. Oxirgi nima deydi, bo'ldi, tayyor degan versiyasini hali o'zimiz ham eshitganimiz yo'q. Mana tandirdan yangi uzilgandek xuddi sizlar bilan birga eshitamiz premyerada deyarli. Endi baribir bitta eshitib olamiz sizlardan oldin-u, yolg'on gapirmang. Lekin baribir sizlar bilan birgalikda premyera tarzida biz ham tinglaymiz. Demak, 6:00 da, ya'ni 18:00 da bizani Telegram hamda YouTube kanalimizda Bevafo yor deb nomlangan sokin taronamizni taqdim etamiz. Juda ham zo'r, bir boshqacha chiqqan. Eshitib o'z fikringizni oxirgi postimda qoldirishingizni iltimos qilamiz. Bu menga juda ham muhim, ayniqsa menga.